Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan John Tutor. Hop, savol berishdi. 8,5 IELTS olganingizda qanaqa strategiyalardan foydalandingiz? Qanaqa texnikadan foydalandingiz? Hop. 8,5 olish uchun sizga 3 ta texnikani o'rgatib qo'yaman. Men yolg'on gapira olmas ekanman. IELTS hech qanaqa strategiya, hech qanaqa texnika yo'q. Sizni birinchi xatoyingiz internetdagi ko'plab yolg'on, shunchaki auditoriya yig'ish uchun, shunchaki insonlarning vaqtini olish uchun chiqayotgan insonlardagi top 3 ta, top 5 ta sekretlarni ko'rib yurishingiz. Birinchidan, IELTS hech qanaqa top 3 ta, top 5 ta so'zlardan foydalanib akademik darajaga chiqish, 8 darajaga chiqish, 8,5 darajaga chiqish, bunaqa narsalar yo'q. Ikkinchidan, siz vaqtingizni maktab o'qituvchilari bilan o'tkazib qo'yishingiz. Yaqin kunlardan biri maktab o'qituvchilari IELTS ga tayyorlov kurslarini ochib qo'yishgan. Vaholanki IELTS instruktor bilan maktab o'qituvchilarining farqi bor. Bu bilan maktab o'qituvchilarini yomonlamoqchi emasman. Chunki men ulardan emasman. 9 yildan beri General English va IELTS dan dars berib kelaman. 32 marotaba IELTS topshirdim va necha marta 7,5, necha marta 8, necha marta 8,5 oldim. Lekin natijamdan qoniqqanim yo'q va davom etaman. Bu borada natija olganimda orqadan ko'p gapirgan sertifikat soxta, ingliz tilini bilmaydi degan ma'lum bir 90% dagi o'qituvchilar va ma'lum birdagi insonlar aslida o'zlarining sertifikati yo'q va ularning o'quvchilari bizning to'g'ri auditoriyamizga yo'nalgani uchun orqamdan ko'p gaplarni gapirishmoqda. Va shu kungacha shu narsani aytib kelaman. Maktab o'qituvchilari Kids English o'tsin, Teens English o'tsin, lekin IELTS o'taman deb bolani vaqtini olishmasin. Iltimos, hurmatli o'qituvchilar, o'qituvchilarga yuborib qo'ying shu narsani. Va sizlar uchun yaxshi, kerakli narsalarni aytib o'taman. Vaqtida darsingizni qiling, vaqtida so'zlarni yodlang, vaqtida practice qiling. Xudo xolasa o'sha natijaga erishasiz. U degani 9 balli o'qituvchi sizga kelishingiz bilan 9 ball olib beradi degani emas. Hamma gap o'zingizda. Kung Fu Pandada aytgandek, sirli lag'monda siri yo'q. Hamma gap o'zingda. Shu tufayli vaqtida practice qiling, vaqtida o'qing, vaqtida so'z yodlang, grammatikani joyiga qo'ying, natijaga erishasiz. Kelgusi videolarda CD ga oid sayt manbalarini beraman. IELTS darajaga chiqqaningizdan keyin o'sha saytlardan o'zingizni mock qilib tekshirib olishingiz mumkin. Shunga o'xshash foydali kontentlarni kuzatib borish uchun, sahifamni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videolarda ko'rishguncha, see ya.